Bismillahirrahmanirrahim. Nihayatun. Bu mavzumuzun ikinci namı İrab-ı Mahallen. İza vaka'at kelimetun minel kelimatil mebniyeti fi mevdi'in min mevadi'ir raf'i evil nasbi evil cezmi evil cerri fela nugayyiru ahiraha nazaran li vuku'iha fi zalikel mevdi'i. Agar mabni kalimalardan birortasi raf yoki nasb yoki jazm yoki jar o'rinlaridan biror o'ringa tushsa uni oxiriga qarab o'zgartirmaymiz. Ana shu joyga tushganligi uchun bal yalzamu أن نبقيها على حالتها التي سمعت بها. بلكي لازم بولادي إشتلغانيغا كورا أوز حالاتيدا قالدرماقليغيمز. ولكن نعتبر أنها في موضع رفع أو نصب أو جزم أو جر حسب ما يقتضيه الموضع. Lekin e'tibor beramiz uni raf yoki nasb yoki jazm yoki jar o'rinda ekanligiga o'rin taqozosiga ko'ra. Nahvu in fahimta ma qaddamnahu sahula alayka al-amalu bi muqtadahu. Agar biz o'tgan narsalarni tushunib olsang, senga yengil bo'ladi u taqozo qilgan narsalarga amal qilmoqlik. Degan misolda in harfi shart. Bu sukunga mabni, bu tushunarli. Fahimta tushunsang. In harfi shartdan keyin fe'l shart keladi. Fe'l shart jazm bo'lish kerak edi. Lekin bu yerda mozi fe'li kelayotganligi uchun mahallan majzum deb aytamiz. Turgan o'rni jazm o'rinda turibdi. Tushunarlimi? Fahim fe'l ta fa'il. Fa'il raf o'qilishi kerak edi. Lekin ta bu muttasil zamir, zamirlar o'zgarmaydi. Shuning uchun ta mahallan marfu'. Mahallan raf. Ma maf'ul bihi. Lekin ma mabnilardan doimo mabni bo'lib turadi. Shuning uchun mahallan mansub. Yana ma bu mavsula bo'lib kelyapti. Qaddamnahu. Qaddam mozi fe'li. Na fa'ili, hu maf'ul bihi. Qaddam fe'li ham na fa'ili raf o'rinda turibdi, hu maf'ul bihi nasb o'rinda turibdi. Zamirlar o'zgarmaydi. Shu joyda fe'li jumla sila bo'ladi. Mavsulaga sila. Biz o'tgan narsalarni tushunsang nima bo'ladi? Sahula yengil bo'ladi. Sahula javobi shart. Mahallan majzum. Alayka jar majrur. Mutaallaqa sahulaga. Ala jar ka majrur. Lekin zamir o'zgarmas bo'lganligi uchun mahallan majrur bo'lyapti. Ka. Aladan keyin turibdi-da. To'g'rimi? Al-amalu
Fail, sahulani faili. Bi harfi jar, muqtado, majrur, mahallan, hu mudof ilayh. Mahallan majrur bo'lyapti. Mabni ismlar i'rob o'rinlaridan birorta o'ringa tushib qolsa, shu mahallan aytib ketaveramiz. Mahallan raf, mahallan nasb, mahallan jar o'rinda turibdi deb aytamiz. Amsilatun lil mabniyil waqi'i fi mahalli raf'in. Raf o'rinda voqi bo'lgan mabnilar uchun misollar. Akramtu hurmat qildim. Akram fe'l tu fa'il. Raf o'rinda turibdi. Mahallan raf. Akramna. Akram fe'l na fa'il raf o'rinda turibdi, chunki akram fe'lini fa'ili bo'lyapti. Akramta akramti akramtuma akramtum akramtunna akrama akramata akramu akramna gacha bir xil. Ana fahimun. Men tushunyapman. Ana mubtado, fahimun xabar. Ana mubtado. Mahallan raf o'rinda turibdi. Tushunali? Nahnu fahimuna, anta fahimun, anti fahimatun, antuma fahimani, antum fahimuna, antunna fahimatun. Huwa fahimun, hiya fahimatun, huma fahimani, hum fahimuna, hunna fahimatun. Bir xil. Hammasi mubtado xabar. Mahallan marfu'. Lil mabniy al waqi fi mahalli nasbin. Nasb mahallida voqi bo'lgan mabniga misollar. Akramani Muhammadun. Muhammad meni hurmat qildi. Akrama fe'l ni maf'ul bihi. Maf'ul bihi nasb bo'lish kerak edi. Mahallan mansub. Chunki bu zamir o'zgarmas bo'lganligi uchun. Muhammad fa'il. Akramana akramaka akramaki akramakuma akramakum akramakunna akramahu akramaha akramahuma akramahum akramahunna bir xil. Lil mabni al waqi fi mahalli jarrin. Jar o'rinda voqi bo'lgan mabni ism uchun misollar. Kitabi mening kitobim. Mudof mudofun ilayh. A? Ya jar o'rinda turibdi. Mahallan jar, mahallan majrur deb aytamiz. Kitabuna, kitabuka, kitabuki, kitabukuma, kitabukum, kitabakunna, kitabuhu, kitabuha, kitabuhuma, kitabuhum, kitabuhunna. Xuddi shunday. Lil mabni al waqi fi mahalli jazmin. Jazm o'rinda voqi bo'lgan mabniga misollar. Astaidu billah in ahsantum ahsantum li anfusikum. Agar yaxshilik qilsangiz, o'zingizga yaxshilik qilgan bo'lasiz. In harfi shart, ahsantum fe'li shart. Fe'li shart mahallan majzum bo'lyapti, chunki mozi fe'li mabni, tum fa'ili mahallan marfu'. Ahsantum javobi shart. Fa'ilatum mahallan marfu'. Li harfi jar, anfusi majrur, kum mudof ilayh. Mahallan majrur. Man sabara nala. Kim sabr qilsa yetadi. Kim sabr qilmasa darsdan qochib ketadi. Man ismi shart. Bu yerda demak ism bo'lgandan keyin mubtado bo'ladi. Mubtado raf, demak mahallan raf. Sabara fe'li modi. Fe'li shart mahallan majzum. Fa'iluhu huwa mustatir. Nala javobi shart mahallan majzum.